Endi nelegal trak driverlar umrbod qamalishi mumkin. Birodarlar, xuddi shunaqa taklif bilan bir nechta Senat kongressga chiqdi. Ya'ni Amerikada trak ishtiroki bilan avariya bo'lsa, u avariyada o'lim holati kuzatilsa va trak rulida aynan nelegal migrant bo'lsa, unga umrbod qamoq jazosi berilsin deb taklif emas, talab qilmoqda ayrim senatlar. Birodarlar, bu qoidani ko'plab senatlar, hatto kongress qabul qilishiga ishonmayman. Lekin Amerika trak industriyasi qanchalik chuqur, qanchalik tubanlikka tushishini shu takliflardan bilishimiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida hech qachon bunaqa bo'lmagan. Ya'ni migrantmisiz, Amerika fuqaromisiz? Barcha jinoyatga Amerikaningiz qanaqa jazo o'tsa, migrant ham xuddi shunaqa jazo o'tagan. Bu qoida 100% olinishiga ishonmayman. Lekin Amerika trak industriyasida bunaqa taklif tushishini o'zi bu umuman noto'g'ri.